Assalomu alaykum. Olmonchi o'zbekcha darslarga xush keldingizlar. Bugun xohladim 10-chi darsni, 11-chi darsni boshlasam. Ke burada yozmoq 10-chi darsni leksion sen, leksion sen. Yozmoqni bir olyapman. Yozmoq nimasi deydi bular? Schreiben, schreiben. Schreibenni bizlar formlarini yaniki man, san, bular qaysi shakl yoziladi, qaysi shakl aytiladi, bularni narsa qilamiz bugun o'qiymiz. Xo'p, birda balandda yozgan edim shrayben, shrayben yozmoq, shrayben yozmoq. Ich shrayba. Birda ko'rtoq tavsillarki, ich shrayba. Ich shrayb bir hamisha nimarsada formda bo'lsa, men shu yozjoq bo'lsanglar ki do, er yo ich yo er shulay istifoda etchoq bo'lsanglar, qaranglar, oson yo'li ich schreibe. I inni har bir lug'atni i inini ovuchiringdan past birta ich uchun i ketiring, do uchun pastda ko'rtoq tayyorlaringizday ist ketiring qo'ying. Do schreibst shu shakl. Xo'p, balanta man o'rtasini ochiq qo'yganman, bu uchunki tushuniladi-yu, ich schreibe. O'rtasini bo'lmasa, o'rtasida fosilasi yo'q. Ich schreibe. O'rtasi bu shakl bitib qo'yishingiz kerak aslan. Ich schreibe. Ich schreibe. Ich schreibe. Pasta du ich schreibe nimarsa, ich schreibe yozyapman. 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 Ich schreibe yozyapman. Pasta du, du, du schreibst, du schreibst. Pas i in, aytganda i in o'chirdi, bir istni ketirdi. O'rtasi ochiq emas. Marsa du schreibst. Yozyapsan, yozyapsan, du schreibst. Du schreibst. Mana burda ko'rtoq tayyorladi, du schreibst. O'rtasi ochiq emas. Buki bizlar har misol ich u du er qaysi qaysi keladi, uni bilishimiz uchun bizlar o'rtasiga marsa qo'ydik, fosila qo'ydik. Xo'p, ich schreibe marsa yozyapman, du schreibst yozyapsan. Xo'p, er sie is, er sie is schreibt. Is schreibt. Wir schreiben. Qarang, hamisha jamda biz yozyapmiz. Yozyapmiz, ya'ni biz, ya'ni jamiya kelsa, jamiya kelsa, marsa qilasiz. Shu misol balanda yozmoq edi. Bu infinitiv deydi lug'atni asli o'zini marsa ketirasiz, ketirishingiz kerak bo'lgan. Asli o'zini ketirib qo'yishingiz kerak. Yoki balanda yozmoq edi. Schreiben edi. Bu yerda marsa wir schreiben, schreiben. Hech i-inni uchirmadingiz yoki ist ketirmadingiz yoki bir i ketirmadingiz yoki bir t ketirmadingiz, nima qildingiz? Bu schreibenni o'zini ketirib qo'ydingiz. Wir schreiben, schreiben. Hier schreibt. Pastdagi narsa edi. Ihr schreibt, ihr schreibt. Bir dona t ketirib qo'yamiz, birta t. Va sie schreiben. Misliki biz yozyapmiz deydi. Sie marsa ketiradi. Ziyamarsa ketiramiz schreiben, mukammal o'zini ketiramiz. Xo'p, bu necha kundan beri man video tuzatganim yo'q edim, yo video sabtitganim yo'q edim, shu uchun bir kech qoldim, hozirroq kechiringlar. Va bundan buyoqqa mundoq necha kunlar ketda qolmaymiz, inshaalloh haftada ikki dars inshaalloh ko'rish qilaman, haftada ikki dars tashlasam. Va mana buni bo'lsa leksion senni marsa qilishlaringiz kerak, 10-chi darsni say yozuv, say bitishlaringiz kerak. Qaysi qaysiga keladi, qaysi qaysiga kelmaydi. Va kelayotgan darslarda bo'lsa mundoq nima qilmaymiz, har bir jumlani ustida kelsa uni marsa qilamiz, aytib ketamiz. Misoli ich schreibe, du schreibst, er schreibt, wir schreiben, sie schreiben. Bu shakl qilib marsa qilamiz hammasini. Aytamiz har bir jumlada, har bir darsda. Bunda alayda o'zini nima qilmaymiz. Bu uchunki agar siz buni bu shakl qilib yodlayjoq bo'lsangiz, sizni mag'zingizda tez qolmaydi bu. Tez yodlay olmaysiz. Buni jumla bu jumla,
qanday joyi qaysi joyi istifoda bo'ladi, qaysi joyda aytiladi, qaysi joyda aytilmaydi, bularni mashq qilishimiz kerak, o'rganishimiz kerak. Bas pastda o'tgan darsda yoki 9-chi darsda aytgan edim, who, we, when, was, whom, where, no. Har bir bu to'g'risida har bir so'roqlaringiz bo'lsa, sizlar comment eta olasizlar yo message eta olasizlar. Facebook ustiga aytgan edim man, bu yerda Facebook'im yozilib qo'yilgan, Facebook ustida mujim xazina yozsanglar, mana Facebook sahifam keladi. YouTube ustida başlayla Uzbek to do yozsanglar marsa bo'ladi. Mana hamma tashlayan darslarim keladi. Yoki Uzbek to do yozsanglar degan leksion 1 swifon qancha yozsanglar marsa bo'ladi. O'sha dars keladi. Yo mujib 1 2 3 4 yozsanglar mana hamma tashlayan darslarim keladi. Va ko'p vaqtlaringizni olmayman. Xudoyorlaringiz kelaykon darsgacha.